Navbatdagi mavzumiz tengsizliklarni isbotlash. Agar bizga biror tengsizlik berilgan bo'lsa, masalan mana bunday. Bu tengsizlikni isbotlash uchun biz a minus b ayirmani musbat ekanini ko'rsatamiz. Agar tengsizlik teskari tomonga bo'lsa, masalan a kichik b tengsizlikni isbotlash uchun biz a minus b ayirmani manfi ekanligini ko'rsatamiz. Shuningdek, qolgan tengsizliklar ham ko'riladi. Masalan katta yoki teng yoki kichik yoki teng. Hop, biz mana bu tengsizlikni ko'ramiz. Misol uchun mana bu tengsizlikni isbotlaymiz. A plus B katta yoki teng 2 ildiz ostida A B. Bu yerda A va B'lar ixtiyoriy manfiy bo'lmagan hisoblanadi. İki ildiz ostida A'ni tengsizlikni chap tomoniga o'tkazamiz. A minus 2 ildiz ostida A plus B katta yoki teng bo'l. Tengsizlikni hosil qilamiz. Qisqa ko'paytirish formulasidan foydalanib, bu ifodani biz ildiz ostida A minus ildiz ostida B ning kvadrati deb yozishimiz mumkin. Ana endi har qanday sonning kvadrati manfiy bo'lmaydi. Masalan, manfiy son bo'lsa, ildiz ostida a minus ildiz ostida b manfiy bo'lsa, manfiy sonning kvadrati musbat, 0 bo'lsa, 0 ning kvadrati 0 ga teng, tenglik belgisi bor. Agar musbat bo'lsa, musbat sonning kvadrati yana musbat bo'ladi. Ya'ni bu tengsizlik doim bajariladi. Agar a va b lar manfiy bo'lmasa, tengsizlik doim bajariladi. Shunday qilib biz mana bu tengsizlikni isbotladik. Tengsizliklarni isbotlashni biz hozir ikkita yo'lni keltiramiz. Birinchisi tayanch tengsizliklar yordamida tengsizliklarni isbotlash. Masalan, oldindan isbotlab olingan yoki bizga ma'lum bo'lgan tengsizliklardan foydalanib, biz boshqa tengsizliklarni isbotlashimiz mumkin. Masalan, mana bu tengsizlikni biz isbotladik. Boshqa tengsizliklarni isbotlash uchun biz bundan endi kelgusida foydalanishimiz mumkin. Yoki har qanday sonning kvadrati manfiy emas. Bundan foydalanishimiz mumkin. Yoki sinus va kosinuslarning qiymatlari minus 1 va 1 oralig'ida yotadi. Ya'ni minus 1 dan kichik bo'la olmaydi. Birdan katta bo'la olmaydi. Shundan foydalanib biz tengsizliklarni isbotlashimiz mumkin. Endi shu usul yordamida tengsizliklarni isbotlashni ko'rib chiqaylik. Masalan, birinchi tengsizlik. Bu tengsizliklarni biz quyidagi tengsizlikdan foydalanib isbotlaymiz. A qo'shuv B katta yoki teng 2 ildiz ostida A. Bu yerda a va b'lar manfiy emas. Va birinchi tengsizlikni isbotlaymiz. Birinchi chap tomonini olaylik. X qo'shuv 1 taqsim x. Bu yerda x musbat son. Shu sababli har biri musbat bo'ladi. Katta yoki teng. Mana ikkita ifodani taqqoslaylik bu yerda. A'ni o'rnida x kelyapti, b'ni o'rnida 1 taqsim x kelyapti. Demak, katta yoki teng. Endi o'ng tomonini yozamiz. 2 ko'paytirib ildiz ostida a ning o'rnida x kelyapti. X ko'paytirib b ning o'rnida 1 taqsim x kelyapti. 1 taqsim x teng 2. X bilan x qisqarib ketadigan bo'lsa, bu yerda 1 qoladi. Demak, 2 ko'paytirib 1, ya'ni 2 ni hosil qilamiz. Shunday qilib bu ifoda katta yoki teng 2 dan. Ya'ni mana bu tengsizlikni biz isbotladik. Xo'p, endi navbatdagi tengsizligimiz mana bu tengsizlikni isbotlaydik. Yana shu tengsizlikdan foydalanamiz. Xo'p, chap tomonini olaylik. A taqsim B qo'shuv B taqsim A. Bu yerda A va B lar musbat sonlar. Demak, tengsizlikni qo'llay olamiz. Bu yerda A ning o'rnida A taqsim B, B ning o'rnida B taqsim A kelyapti. Demak, katta yoki teng. O'ng tomonida 2. Ildiz ostida. Xo'p, A ning o'rnida A taqsim B kelyapti. A taqsim B yozamiz. Ko'paytirib B taqsim A. Xo'p, bu yerda yana qisqartiramiz. B bilan B qisqaradi, A bilan A qisqaradi. Natijada biz 2 ni hosil qilamiz. Shunday qilib, mana bu ifoda katta yoki teng 2 dan. Ya'ni tengsizlik isbotlandi.
Navbatdagi tengsizlik, 3-chi tengsizlik. Va bu tengsizlikni isbotlash uchun yana chap tomonni olamiz. A plus A plus C plus D. Biz quyidagicha guruhlab olamiz. A plus B'ni alohida, C plus D'ni alohida ko'ramiz. Bu yerda A, B, C, D'lar manfiy emas. Demak, A va B'lar manfiy bo'lmaganligi uchun mana bu tengsizlikni qo'llay olamiz. U tengsizlikka ko'ra katta yoki teng. A plus B 2 yildiz ostida A birdan kichik emas. Plus C plus D yana shu tengsizlikni qo'llasak, yerda A'ni o'rnida C, B'ni o'rnida D kelyapti. 2 yildiz ostida C, D ifodani hosil qilamiz. Mana bu tengsizlikni hosil qildik. Endi qavsdan tashqariga 2 ni chiqaramiz. Teng. Yildiz ostida A B. Qo'shib yildiz ostida C, D. Mana ikkita harfni yig'indisi. Yana shu tengsizlikni qo'llaymiz. Yerda bu ifodalar manfiy emas. Shu sababli biz quyidagi tengsizlikni hosil qilamiz. 2 ko'paytiruv 2 yildiz ostida ya da A'ni o'rnida yildiz ostida A kelyapti. Tekshiramiz. Yildiz ostida A, B'ni o'rnida yildiz ostida C kelyapti. Yildiz ostida A ko'paytirib yildiz ostida C. Endi soddalashtiramiz. Teng. Sinf. Ha, bu yerda ikkita yildizni birlashtirib yozishimiz mumkin. So'ngra qolgan yildizlarni ham mana bunday birlashtirib yozishimiz mumkin. Shunday qilib berilgan ifoda katta yoki teng 4 ko'paytiruv 4-chi darajali yildiz ostida A, B, C, D. Endi mana bu tengsizlik isbotlandi. Va navbatdagi tengsizligimiz D tengsizlik, mana bu tengsizlik. Buni isbotlash uchun biz o'ng tomondagi ifodani chap tomonga o'tkazamiz. Natijada biz A kvadrat qo'shib B kvadrat qo'shib C kvadrat minus AB minus BC minus AC katta yoki teng bo'lgan tengsizlikni hosil qilamiz. Endi tengsizlikni har ikkala tomonini 2 ga ko'paytiraylik. Bu holda 2A kvadrat qo'shib 2B kvadrat qo'shib 2C kvadrat minus 2AB minus 2BC minus 2AC katta yoki teng bo'lgan tengsizlikni hosil qilamiz. Endi tengsizlikning hadlarini quyidagicha guruhlashimiz mumkin. A kvadrat minus 2AB plus B kvadrat qo'shib B kvadrat minus 2BC qo'shib C kvadrat A kvadrat minus 2AC qo'shib C kvadrat katta yoki teng bo'lsa. Tekshirib ko'raylikchi. A kvadratlar 2A kvadrat. A kvadrat mana bu yerda A kvadrat 2A kvadrat. 2B kvadrat. B kvadrat qo'shib B kvadrat 2B kvadrat. 2C kvadrat. Mana bu yerda C kvadrat bor, bu yerda C kvadrat bor. Demak, mana bu qismi olindi. Minus 2A bor, minus 2BC bor, minus 2AC ham bor. Demak, mana bu ifoda quyidagi ifodaga teng bo'ldi. Endi mana bu birinchi uch qatni ko'radigan bo'lsak, bu A minus B'nin kvadratiga teng. İkinci üç katını görsek, bu B minus C'nin kvadratiga teng. Ve nihoyat oxirgi qolgan xat, qisqa ko'paytirish formulasiga ko'ra, A minus C'nin kvadratiga teng. Shunday qilib isbotlash kerak bo'lgan tengsizligimiz mana bu
tensizlikke teng kuchli ekan. Yana quyidagicha mulohaza yuritamiz. Har qanday sonning kvadrati manfiy emas. Yoki teng bo'ldan, yoki teng bo'ldan, yoki teng bo'ldan. Chunki har bir ta kvadrati bor. Ammo manfiy bo'lmagan sonlarni yig'indisi yana manfiy bo'lmaydi. Demak, mana bu tensizlik A, B, C ning ixtiyoriy qiymatida bajariladi. Bu yerdan biz mana bu tensizlik ham A, B, C larning ixtiyoriy qiymatlarida bajarilishini bajariladi degan xulosaga kelamiz. Shunday qilib bu tensizlik isbotlanadi. Navbatdagi tensizligimiz mana bu tensizlikni isbotlaymiz. İxtiyoriy x, y da tensizlik bajarilishini ko'rsatamiz. Tensizlikni chap tomonini olaylik. 2 sinus x qo'shuv 3 kosinus y. Sinusning eng katta qiymati 1 ga teng. Kosinusning ham eng katta qiymati 1 ga teng. Shu sababli biz quyidagi tensizlikni yoza olamiz. 2 ko'paytirib 1 qo'shuv 3 ko'paytirib 1. Demak bu 5 ga teng. Shunday qilib x va y ning barcha qiymatlarida quyidagi tensizlik o'rinli bo'ldi. Demak, bu ifodaning qiymati 5 dan katta bo'la olmaydi. Kichik yoki teng 5. Tensizlik isbotlandi. Bu yerda biz tayanch tensizliklardan foydalanib, tensizliklarni isbotlashni ko'rib chiqdik. Endi navbatdagi usul teskarisidan faraz qilish yordamida tensizliklarni isbotlash. İkinci usul. Teskarisidan faraz qilish usuli. Quyidagi tensizlikni ko'ramiz. Yildiz ostida A plus C B plus D. Katta yoki teng. Yildiz ostida A B plus yildiz ostida C D. Ixtiyoriy manfiy bo'lmagan A, B, C, D sonlar uchun quyidagi tensizlikni isbotlaymiz. Buni isbotlash uchun teskarisidan faraz qilamiz. Ya'ni bu tensizlik bajarilmasin. U holda teskarisi bajariladi mana bu yerda. Ya'ni tensizlik bu tomonga bajariladi. Agar bu o'rinli bo'lmasa, u holda bu ifoda kichik bo'ladi bundan. Ya'ni teskarisini faraz qilaylik. U holda hosil bo'lgan tensizlikni kvadratga ko'taramiz. Natijalarimiz A plus C, B plus D, kichik. Yildiz ostida A, B, yildiz ostida C, D, kvadrat. Bu tensizlikni hosil qilamiz. Qavslarni ochamiz. A, B qo'shuv A, D, B, C, C, D, B, C. Qo'shuv CD. Bu yerda A, B qo'shuv 2 yildiz ostida A, B, C, D qo'shuv CD. Xo'p, A, B bilan A, B bir-birini yo'qotadi. CD, CD bir-birini yo'qotadi. Natijada biz mana bunday tensizlikni hosil qildik. A plus A, A, D qo'shuv B, C kichik 2 yildiz ostida A, B, C, D. Lekin A, D qo'shuv B, C ga yuqorida isbotlangan mana bu tayanch tensizlikni qo'llaydigan bo'lsak A qo'shuv B katta yoki teng 2 yildiz ostida A, B. Manfiy bo'lmagan A va B sonlar uchun mana bu tensizlik bajarilishini ko'rsatdik. Shu tensizlikdan foydalanadigan bo'lsak bu ifoda uchun quyidagi tensizlikni hosil qilamiz. 2 yildiz ostida A, D, B, C. Bu mana bu tensizlikka zid. Bu tensizlikka zid. Chunki bu ifoda yerda kichik
bundan böyle yapıp bir yere katlaya gideyim. Demek ziddiyat vasatlıydı. Bu sebebi bana bir yerde biz tezkarısını faraz kılgıyanıydık. Demek tezkarısı becerilmesek ya, demek doyum barça mafi olmayan abadsa da sallar için bana bir tezkarısı becerilir.